tashqi mehnat migratsiyasi agentligi o'zbekiston fuqarolarini xorijdan olib kelish bo'yicha charter reyslar jadvalini e'lon qildi o'n uchinchi maydan yigirma to'rtinchi mayga qadar rossiyaning moskva sankt peterburg rostovdon qozon va novosibirsk shaharlaridagi o'zbekistonliklar vatanga qaytariladi shuningdek jadvaldan istanbul london dehli va sharjadan toshkentga olib ketiladigan charter reyslar ham o'rin olgan amalga oshiriladigan parvozlarga fuqarolar diplomatik vakolatxonalar hamda konsullik muassasalari tomonidan ro'yxatga olinadi hamda o'zbekiston airways aviakompaniyasiga taqdim etiladi va fuqarolar ushbu ro'yxat asosida havo kemasi bortiga kiritiladi deyiladi mazkur ma'lumotda agentlikning ta'kidlashicha charter reyslar ro'yxatiga birinchi navbatda yosh bolali va homilador ayollar bemorlar hamda keksa yoshdagi fuqarolar olinadi shuningdek bekor qilingan doimiy aviaqatnovlarga chipta xarid qilgan fuqarolar ham ro'yxatga qo'shiladi o'zbekistonga uchuvchi charter reyslar uchun chiptalar parvozdan 4 soat oldin xorijiy mamlakatlarning xalqaro aeroportlaridagi o'zbekiston airways aviakompaniyasining kassalaridan olishlari mumkinligi bildirilgan charter reyslarda o'zbekistonga qaytgan barcha fuqarolar 14 kundan kam bo'lmagan muddatga karantin markaziga joylashtiriladi